Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli görürmeler. Öçmez İzler programımızın 8. sanını görüşünlerini karşı alımız. Ben Abdullah Yalqun. Kadirli görürmelerimiz, elbette biz bu programımızda ilgili bir qancha yıl burun mana şu tariximizdeki en meşhur şahslarımızı birden bir onun hayatını sözlep kelayotgan programımızda. Bugün inşallah tünügün e'lanımızda belgendek. Bugün mana hazır biz 7 aprelning ahirgi minutlarida Sharq Turkiston vaqtiga desak hozir Sharq Turkistonda 8:30 bo'ldi hozir. Yana 3:30 soatdan keyin Sharq Turkistonda 8 aprel kirgan bo'ladi. 8 aprel Sharq Turkiston Cumhuriyetining ikinci qatimliq Sharq Turkiston Cumhuriyetimizning armiya bayrami rasmiy muntazam armiya qurilib G'o'ljadagi tog' maydonida shu tariximizdeki belki en ahirgi şu Cumhuriyet tariximizdeki o'chmas, unutulmaz minutlar ko'z yoshlari bilan, xo'shallik ko'z yoshlari shu maydonda bütün xalqimiz yashagan, dunyoga jakarlangan bir intayin muhim minutlarda turyapmiz. Aradan 81 yil o'tgan bo'lsa-mu, bu kunni xalqimiz intayin intizorlik bilan kutmoqda. Mana shu fursat bilan biz bugün tanılgan tarixçimiz hammalar tanışıp bo'lgan hurmatli ustoz Nabijon Tursun bilan suhbat qilganligimizni tünügün e'lon bergan to'q programmamizga Amerikadan qatnashyapti. Oldi bilan qimmatli vaqtini chiqarib ziyoratimizni qabul qilganligi uchun ko'pdan ko'p rahmat etamiz ustozga. Ko'p rahmat sizga ham shu ziyoratga rahmat, Allah razı olsun. Kadirli görürmelerimiz, programımız YouTube ve Facebook kanallarımız arkalık Naq Meydan'dan tarixliyotudu. Ekran aldı çıkıp duruyatkan numarımız. Şundakla ictimai fikir vasıtırıdaki alaqı vasıtırımız arkalık programımızga alaqadar har qanday fikir teklif bolsa, berişinlarni şundakla suallarınla bolsa soruşunlarni ümit qilamiz ve köpligen qarindoshlarımızdan foydalanish uchun ham baharlab qo'yishni ham unutmaysizlar. Elbette kadirlik görürmelerimiz programdan kirişide biraz diginimdek. Bu topraklarda elbette ecdatlarımız sansızlığın şallık izlani. O tarihlerini okuğa vaktimizde kanlarımız urgup gittiğin yüreklerimizdeki hoşallık urgup şu küllerini sığındığın acayip devletlerini şanlık izlerini kaldırıp ketken bir ecdatlarımız var. Şularınki evlatları biz bugün. Ahirki bugünkü söhbetimizde şu yeni zaman tarihinde dünya cumhuriyet sistemisiga o'tishga başlagan şu minutlarda yana ecdatlarımız bu Xitoy tajovuzchilarininki dahshatlik zulmiga qarshi qaytadan shunchalik qiyin sharoitlarda bo'lsa-mu yana ko'krak kirib chiqib shunchalik atrofdagi muhitlarning sharoitlarning zo'r bo'lishiga qaramay nurg'un qon bedeliga bu vatanimizde kurulgan iki cumhuriyet kuruldu hamdi. Bugün ana şu 81 yıllık haripsida Sharq Turkiston, ikinci qatimliq Sharq Turkiston Cumhuriyetininki milli armiyasi kurulgan şu minutlarda turayotgan bir paytda o kunlarni texambak sig'inayotimiz, arzu qilayotimiz. Şu kunlarni qayta vatanimizda bütün xalqimizga yoshitish şu xoşallık minutlarını okuğa vaqtlarımızda bugün göz yaşlarımız kitapның varaqlarıdımı şu yani okuvatqa vaqtimizda ixtiyarsız göz yaşlarımız tüküldüğün bir sahnelerdi bu. Tehi tünügünkü deklam narsa bu hamdi. Ana şundaq bir zamanni tehi tünügün bu xalqimiz yaşagan. Ve bunu çokum yana qaytadan tariximizda yaqin zaman tariximizda bundaq bir hayvatlik ko'rinishlarninki vatanimizda osmonlarda jaranliq yangrab bütün dunyoga e'lon qilinishi bundaq bir tarixni boshdan kechirgan bir millat yana buni takror bu xo'shallik kunlarini cho'qim boshdan kechiramiz. Biz asla va asla bir ishning shunday bir tarixning yashanganligi shu vatanimizda yana uning qaytadan bo'ladiganligining eng büyük ishorati bo'lsa kerak. Bugun biz tanilgan tarixchimiz Nabijon Tursun efendim bilen bu jarayonlarni albatta o'tgan qatimliq shu Turkiya kelgan vaqtida o'zi bilan
ziyorat qilgan vaqtimizda bu 13 tomlik mashhur asr haqida tafsiliy suhbat qildik. Mushuninki 7-8 tomda ham ikkinchi qatimliq Sharq Turkiston Cumhuriyetininki butun jarayonlari so'zlandi. Bugungi suhbatimiz albatta mushu ikki kitobdagi shu milliy armiya qurilishning oldi keyindagi jarayonlarni, armiyamizning qanday holatda qurilganligi ichida bo'lgan ishlar bularni so'zlashimiz. Hurmatli Nabijon Tursun efendim, endi boshlab kelsak, oldi bilan shu. Albatta shunda bir hayajonli minutlarda turyapmiz endi. Siz endi albatta bu kitobingizni ikkinchi qatimliq, mayli birinchi qatimliq Cumhuriyet olsun, ikkinchi qatimliq Cumhuriyet olsun, nihoyatda tafsiliy holatda bundan burun har qanday bir kitobda bu şekilde tafsili o'qib bakmaganmanmi. Haqiqatan insonni ko'zlariga yosh to'kadigan darajada tafsili yozibsiz endi. Shunga shu minutlarda nihoyatda butun xalqimiz ko'z yosh to'kkan minutlar bu endi. Oldi bilan tuyg'uringizni, shu hissiyotingizni bir ko'rilmalarimiz bir shu minutlarda hissiyotingizni bir anglasak, uning keyin tafsiliy jarayonga kirib ketsak. Oldu bilan sizga shu muhim bir suhbatga taklif qilganligingizga rahmat aytaman. Chunki mushundaq bir kun, endi 8 aprel Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti armiyasining, milliy armiyasininki qurilgan xotir kunida, 81-yillik xotir kunida bu suhbatda bo'lib, ko'rarmanlarimizga mana shu Cumhuriyetni eslash, shu armiyani eslash, shu g'azilarni eslash, shu qahramon jangchi ofitserlarni eslashning haqiqatan men uchun bir sharaflik ham nihoyatda bir hayajonli bir minut ekanligini oldi bilan eslatib o'taman. Mushundaq suhbatga taklif qilganingizga rahmat aytaman albatta. Endi men hozirgacha bo'lgan oraliqda shu Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti armiyasiga qatnashgan, Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti armiyasida har xil darajadagi ofitserlik, komandirlik vazifalarni atqurgan nurg'un peshqadam komandirlarni ko'rdim, ular bilan suhbatlar. Hozir kunimizda hisoblasak, bu armiyaning qurilganligi 81 yil bo'ldi. Shu vaqtda 20 yosh vaqtida shu askarga qatnashgan odamlar bo'lsa, hozir 100 yoshga kirgan bo'ladi. Albatta uningdan cho'nglari bo'lsa 110 yoshga kirgan bo'ladi, hayot yashagan bo'lsa. Mening bilishimcha, hozir bu janglarga qatnashgan, shu musofalarni boshdan kechirgan, shu g'ozi askarlarning, ofitserlarning hech qaysisi bu dunyoda yo'q. Ular allburun 99% desak bo'ladi. Allburun o olamga oxiratlik bo'ldi. Oldi bilan shularninki yotgan yerini jannatdan bo'lsin deyman. Shularning ro'yiga duo qilaman. Chunki ular o'zlarininki shu qonlari bilan, o'zlarining qahramonliklari bilan, o'zlarining fidokorliklari bilan, o'zlarining shu butun jismini, ro'yini, butun borlig'ini shu xalqning ozodligi, o'rligi uchun atash yo'lida o'zini taqdim qilish ro'yi bilan shu qahramon armiyaning yoki ofitseri bo'lib, shu jang maydonlarida shijoatlar bilan Uyg'ur xalqining, Qozoq xalqining va boshqa har xil xalqlarning bir ro'yini ko'rsatganlik shu minutlarni ko'z oldimga keltirganimda, albatta ularning ro'yi bugun kunda mana shularni eslashga majbur qilyapti bizni. Demak, bugun kunda ularni eslash, ularni xotirlash, shu tarixni eslash, xotirlash meningcha o'zini Uyg'ur deb hisoblaydigan bir odamningki bir aqalli burchi deb o'ylayman. Xo'sh. Rahmat sizga bilan. O'zimning rahmatimni bildiray. Shunda ham suhbat bo'lganimga. Allah razı olsun. Köptün köp rahmet eylemeyiz. Hakikaten degininizdek bütün halkımız elbette şu mücahitlerimizge, şu cançilerimizge şehit bolgan ve keyin hayatdan dünyadan ayrılgan barlık şu kahramanlarımızga Allah'ın rahmetini tilash her birimizning, her bir Uyg'urning burchi vazifasi. Elbette doktor degininizdek 1945-yili şu 4-ayning 8-kuni şu Xulcida e'lon qilinib, şu yildan boshlab aslida şu milliy armiya qurilgandan tatib ta Xitoy tajovuzchiligi kirib 49-yili oxirigacha her yili qutlug'lanib rasmiy armiya kuni shaklida tabriklanib keldi ekanimda.
Biz u jarayonlarga kirishdan burun kitabingizdami shu milliy armiya qurishga jiddiy tayyorlik bosqichi shu 45-yili 2-oyda Eli viloyatining butunlay ozod qilinib Xitoylardan qilingandan keyin muntazam bir armiya qurish tayyorlik boshlanib ketgandi. Qurilishdan burunqi shu albatta har qaysi partizanlik urushlari bo'layotgan bir davr hamdi. Şu arka görünüşünü, kuruluştan burunki arka görünüş ve bunun karar elinişine elip bağan sebepler ve şu şaraitler şunu bir əslab ötken bolsa qaldı bilen. Oldu. Köp rahmet sizge. Oldu bilen bu 1945 yıl 4. ayının 8. günü anı şu hazır ekranda görünüp duruyatkan, anı şunçilik muntazımlaşkan, şunçilik cengi var, resmi bir zamanevi harbiy formularını keygen, harbiy pagollarni taqagan shunchalik muntazam bir qo'shinning rasmiy qurilgan vaqtini eslaganimizda albatta uning oldidagi jarayonlarni eslab o'tishimizga to'g'ri keladi. Xalqimizga ayon, hammanglarga ayon. Oldi bilan 1944 yil 11 oyning 7 kuni G'uljida qo'zg'olon partildi. Ozodlik tashkilotining rahbarligida G'ulji qo'zg'oloni partilgandan keyin 5 kun ichida G'ulji shahri asosiy jihatdan ozod qilinib, qo'zg'olonchilar tarafidan 12 noyabr kuni Sharq Turkiston Cumhuriyeti hukumati qurilganligi G'ulji shahridagi Uyg'ur Qozoq Qirg'iz klubi, O'qaqli klubi deydi, shu yerda rasmiy jakarlandi. Shuningdek Sharq Turkiston Cumhuriyetining yeshil oy yulduzliq bayrog'i chiqarildi. Shuningdek Cumhuriyetninki rahbarlik organi, ministerliklar va boshqalar e'lon qilindi. Va bu vaqtning o'zida G'ulji shahrining hamma yeri ozod bo'lmagan. G'ulji shahridagi asosliq rayonlar ozod qilingan bo'lsin, lekin G'uljining Harambog', bu aerodrom, Langshang butxonasi qatorliq joylarga G'ulji shahridagi Gomindang, ya'ni Xitoy qo'shinlarining asos qismi bir qism aholilarni boshlab shu yerga kirib olgan vaqtda, bu vaqtning o'zida G'uljida janglar davomlashyotgan. Demakki, bu Sharq Turkiston Cumhuriyeti ana shu o'q ovozi ichida dunyoga kelgan bir cumhuriyet, mukammal hammaga ozod bo'lmay turib. Anadan keyin G'ulji shahri ozod janglar davomlashayotgan vaqtida 11 oyning 19-20 kunlarida bu partizanlar oldi bilan Qo'rg'osni ozod qildi. U vaqtda Chilpangza deyildi Uyg'urlar tarafidan. Ya'ni bu Sovet illi chegarasi orasidagi joy Qo'rg'os ozod qilinib, Sovet ittifoqi bilan bo'lgan yo'l ochildi chegara. Shuning bilan bir vaqtda bu G'uljininki g'arbidagi chegaraga yaqin Suydong noyisi, Suydong noyati muhim bir noya, cho'ng noya. U joydagi Gomindang Xitoy qo'shinlari qo'rshovga ilindi. Demak, bu qorshov 1,5 oydek davomlashdi va uningdan boshqa yana Eli viloyatining har qaysi noyalari orqa-orqadan toki 1945 yilning 1-iyig'i kelgacha bo'lganlikda bu Suydong 12 oyning 25 kuni ozod qilindi. Uningdan boshqa noyalar Tekas, Mo'g'ulko'ra, Chapchal va boshqa noyalarning hammasi ozod qilinib, faqat Gomindang qo'shinlari, shu Xitoy qo'shinlari Harambog' aerodrom shuning ichiga qo'rshilib qoldi. Bu joy qo'rshovga ilindi. Mana shu vaqtda Sharq Turkiston Cumhuriyeti hukumati darhol muntazam armiya qurish ishlariga kirishib ketdi. Endi bu muntazam armiya qurish ishlaridan burun nayt ko'p muhokamalar, qandaq shaklda bir armiya qurish, bu armiya qandaq shakldagi armiya bo'lish qatorliq masalalarda Sharq Turkiston Cumhuriyeti hukumati heyeti, hukumat kengashi deydi. Bu hukumat a'zolarining kengashida ko'p qatimliq muzokaralar bo'lgan. U vaqtdagi bu urushlarning hammasi partizanlik shakldagi, muntazamlashmagan bir urush shaklida, qo'zg'olonchilarning qo'zg'olon urushlari shaklida edi. Endi biz bularni eslashdan burun uning oldi bilan bu 44-yili oldi bilan bu Nilqining Ulastay tog'liq rayonida 44-yil 9-oyda bu Fatih Batur, Akbar Batur, G'ani Batur qatorliqlar boshlamchiligida u joyda qo'zg'olon partildi. Nil qo'zg'olonchilari 10-oyning 7-kuni kelgan chog'da bu G'ulji Nilqini ozod qildi. Shuning bilan bu qo'zg'olon butun iliga qarab kengayish bir imkoniyati shakllandi. Mana shundaq vaqtda shakllangan vaqtda G'uljidagi ozodlik tashkilotimiz jiddiy tayyorlik qilib, oxir bu Nil qo'zg'olonchilarining hammasini
G'uljiga yetkab 11 ayning 7-kuni demak G'uljini ozod qilish shu jangga atlangan edi. Demak, Nilqidan boshlangan bu qo'zg'olonchilar qo'shuni G'ulji shahrida tashkillangan qo'zg'olonchi otryadlar va uningdan bosh Qo'rg'a, Suydun qatorliq joylarda tashkillangan otryadlar bo'lib, eng oxirida 45-yilning bu 1-oylariga kelgan chaqda butun ili viloyatida nihoyat ko'plagan partizan qo'zg'olon otryadlari shakllanib bo'ldi. Qo'zg'olon otryadlari shakllanib bo'ldi. Demak, bularning hammasi bir partizanlik shakli dedi. Shuning bilan bir vaqtda 44-yil 11-oyning 12-kuni Sharq Turkiston hukumati qurilgan vaqtida Cumhuriyet bilan teng Sharq Turkiston harbiy qo'mondonlik markazi qurildi. Bu Sharq Turkiston partizanlar qo'mondonlik shtabi deb ataldi dastlabda. Buningga ayni vaqtda 20-yillardan boshlab G'uljida yashab turib qolgan sobiq Charusiya armiyasining ofitseri, G'uljida 20 yillar yashagan bular. Charusiya armiyasining ofitseri bu Petr Romanovich Aleksandrov degan bu harbiy tarbiya ko'rgan odam. Bu odamni shu qo'mondon qilib tayinladi Ilhom To'ram qatorliqlar. Chunki shularning ichidagi harbiy tajribaga ega, harbiy bir mutaxassis odam bu. Charusiya armiyasining kon ofitseri hamda. Shuning bilan 45-yil 1-oyninki 1-oyning 7-kuniga kelgan chaqda Sharq Turkiston hukumati rasmiy holda Sharqiy Turkiston Cumhuriyetining harbiy ishlar idorasini qurishga qaror qildi. Harbiy ishlar nazoratini qurishdi. Shu vaqtgacha bo'lganliklar harbiy ishlar hammasi partizanlik urush, qo'zg'olon shaklidagi har xil guruhlar, ashundaq holatda hamma kishi o'zining kiyimini kiydi, o'zining tamoqlarini o'zi elib kelib yeydi, o'zining otlariga minadi, qurol yaroq o'q dorilarni yo'qning o'rnida, shu dushmandan o'ljagan qurollar bilan o'zini qurollantirdi. Mutlaq ko'p qism partizanlar ibtidoiy shaklda. Hatto bir odamga, 3 odamga, 4 odamga bir dona miltiq to'g'ri kelgan shunday bir vaziyatda. Ba'zi qurol o'q dorilarni ot va boshqalarga Sovet chegarasiga berib, Sovet tarafga o'tkazish orqali bularni akilib o'zini ta'minlaydi. Mana shunday holatda Sharq Turkiston hukumati harbiy ta'minot idorasi va boshqa harbiy tayyorlik idorasi qatorliq bir qism idora organlarni qurib chiqdi. Xalqdan har xil ionalarni to'pladi bu vaqtning o'zida. Xalq nihoyat zo'r ko'lamda iona qildi. Butun borlig'ini mush inqilobga atadi shu vaqtning o'zida. Ayollar hatto mush qo'lidagi oltin uzuklaridan tortib zanjirlargacha quloqdagi shu zirillarigacha hammasini shundoq atagan bir manzillar bor. Amerikan Sharq Turkiston Cumhuriyeti hukumati uzun o'tmay shu yillik o'shiri zakotni Sharq Turkiston Cumhuriyetining mustaqilligi uchun ishlatishga, ya'ni harbiy ishlarga ishlatishga sarf qilishni qaror qildi. Barliq o'shiri zakotni shu yildan boshlab. Mana mushundaq tayyorliklardan keyin u vaqtdagi Xitoy qo'shinlari Harambog' ichiga aerodrom, Langshan butxonasi 3 yerga qapsilib qolgan 2000 dan ortiq muntazam qo'shin, qolganlar hammasi yo'qtilganda, andan keyin G'ulji shahridagi Gomindan hukumatining shu vaqtdagi ili viloyat valiy mahkamasi, soqchi idorasi, bu har xil organlarda ishlaydigan bir qism Xitoy fuqarolari va albatta buning ichida oz sondagi Uyg'urlarmi bor. Bak oz ular. Bularning hammasidagidek shu Harambog'ga qochib kirayotgan, kelib oila tavobatlari bilan. Bularni qurollantirdi. Qurollantirib, demak Harambog' aerodrom Langshan mush butxonaga kirib, mudofalangan qurolliq Xitoy tarafining qurolliq odamlarining soni amaliyotda 4000 dan ortiq odamga yetdi. Bu joylarni demak 20-30 minglagan odam fidoyi partizanlar va shuningdek odatli avom fuqarolardan tortib ularni qatma-qat qo'rishib olib, ular teshiga chiqolmaydigan vaziyat shakllandi. Mana mushundaq sharoitlar bo'layotganda 1-oyning 7-kuni Sharq Turkiston Cumhuriyeti hukumati harbiy ishlar nazorati ministrlikda darajada qurishni qaror qildi. 1-oyning 12-kuni 6-nomerli qaror bilan rasmiy nazorat harbiy ishlar idorasi nazorati qurilib chiqdi. Buningga Petr Romanovich Aleksandrovni nozir qilib belgiladi ministr. Arqadan andın harbiy unvon berishni belgiladi. Shuning bilan dastlab qadamda bir qism odamlarga yuqori darajada, ya'ni polkovnikdan mayorgacha bo'lgan unvonlarni berdi 4-5 odamga. Eng oxirida mana 2-oyning 3-kuni kelgan chog'da 2-oyning 1-kuni butun G'ulji ozod qilindi. Ya'ni
Birinci ayının 17 günü Xitay Gomindan qoşunlarınınki bu təlkidin başlayan zapas 7 diviziyası ve 45 diviziyasınınki 5 yıl Gomindanın Ürümçideki Xitayının 5 yolgu bölünüp ilini tartip eliş, Şarkı Türkistan Cumhuriyeti'ni yokutuş hərbi operatsiyası başlanğan qaytarma. Bularning bir qismi təlkid davoni orqali g'ulji hujum qilish. Yana bir yo'l bu Ochal Jing tarafdan Ochal orqali 45 diviziya o'zining ikki polki bilan janub tarafdan kirish. Ondan keyin Li Yushangning 7 zapas polki bu shimoliy hatto bu Bo'rtala, Arshang taraflardan aylanib g'uljiga kirib g'uljini tatib elish. Ashundaq bir 5 yo'lliq plan tuzgan. Mana bularning hammasini 1-oyning 17-20 kunlari kelgan chaqda ana shu Xitoy qo'shinlarining Ochal orqali kelgan qo'shinlari hatto Plichxongacha kelib qoldi. G'uljidan 20 kilometr nariga. G'uljidagi Gomindangning ana shu Arambog aerodromidagi qo'shinlari bu ikkisi birlashib Sharqiy Turkistonni Cumhuriyetini yo'qotishdak xatarlik bir vaziyat shakllanganda butun G'ulji xalqi qo'zg'aldi. Butun G'ulji xalqi qo'zg'alib, ayol, qeri, yosh, kichik butun xalq qo'zg'alib, haliqi sovuq qish mezgilda kelgan Ochaldan kelgan Gomindan qo'shinlarini tarmar qilib, bu yerda ularni betchit qilib, oxiri G'uljini saqlab qoldi. Mana shuningdan 1-oyning oxirisi kelgan chaqda Sharq Turkiston qo'shinlari partizanlar birdek oldi Harambog, aerodrom, Langshang bu 3 joyga hujum qildi. Hujum qilib, oxir bu joyni qo'lga oldi. Aerodromdagi Xitoy qo'shinlari bir qism fuqarolarni edib, Ochal orqali G'uljiga ketish yo'lini mangdi. Ular shunda bir yo'l yechib bergan. Oxir Chapqa yo'ti degan yerga kelganda bu qochqinlarning hammasini yo'qotib, asirga oldiganini asir elib, fuqarolarni asir elib, fuqarolarni tinch oldi qaytirib akilib o'rinlashtirdi. Askarlarning qarshilik ko'rsatganlarni yo'qotdi, taslim bo'lganlarning hammani tinch taslim qilib qaytirib akilib o'rinlashtirdi. Mana shuning bilan 45-oyning 1-kuni kelgan chaqda butun Ili viloyatidan Xitoy Gomindan qo'shinlarining bir dona askari qolmadi. Demak, to'liq tozalandi. Hatto ma'lumotlarga qaraganda aran 20 necha Xitoy askari saq salomat Ochal orqali jing bilan qochib berib olganligiga oid ma'lumotlar Xitoy tarix manbalarida. Demak, butunlay yo'q qilinib, G'ulji to'liq Ili viloyati ozod qilingandan keyin Sharqiy Turkiston hukumati 2-oyning 3-kuni rasmiy holda harbiy, ya'ni muntazam armiya qurish ishiga kirishdi. Mana u vaqtda xotirjam bo'ldi-da, butun il ozod bo'lindi. Odamlar tarbiya ko'rdi, askariy jihatdan yetishdi, partizan otryadlar rasmiy chiniqdi, janglarda bular 60 dan ortiq partizan otryadlari qurilib ketdi buning ichida. Fidoyi bo'lmagan birma er kishi qolmadi, hatto ayol kishi Rizvangulda qizlardan tortib bu janglarga qatnashdi. Qiz, ayollardan tortib har millat, faqat Uyg'urlar emas. G'uljida bor Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz, Rus, O'zbek, Tatar, har qanday millat, hatto Shiva, Mongoldan tortib Tungangacha hammasi Sharq Turkistonning yeshil ay yulduzliq bayrog'i ostida mana shu ozodlik ko'rishib tang atlangan vaqt. Mana shu g'alaba shuning natijasida keldi. Birla millatning g'albasi emas bu amaliyot. Shu butun o'rtaq kurashning bir g'albasi. Tegi-teknaganda. Shuning bilan 2-oyning 3-kuni Sharq Turkiston Cumhuriyeti hukumati 19-nomerli qaror bilan Sharq Turkiston Cumhuriyetining harbiy qonunni e'lon qildi. Bu birinchi qonun. Buningda 20 yoshdan 22 yoshgacha bo'lgan har qanday er kishi askar bo'lish. Urush sharoiti bo'lganligi uchun 45 yoshgacha bo'lgan erlarning hammasi harbiy vazifa o'tash. Qatorliq bu belgilamalar rasmiy belgilan bu qonun. Hech kimning bu askardan qechish nimasi yo'q. Bu muntazam tunji qonun demak harbiy ishlar qonuni bilan boshlandi Sharq Turkiston Cumhuriyeti. Shunda tayyorliklardan keyin oldi bilan bu Suydun piyodalar 1-polk qurildi, partizan polk. Orqadan G'uljidagi polklar qurildi, G'ulji zapas 4-polkga, G'ulji piyodalar 2-polk qatorliq, Tekas polk qatorliqlar bir-birlab qurilib, tayyorlik mashqlardan keyin 45-yili 3-oyning 6-kuni Sharq Turkiston hukumati rasmiy turda Sharq Turkiston armiyasiningki qo'mondonlik shtabi, qo'mondonlik tarkibi, harbiy unvon, pagon va boshqa narsalarni to'liq bekitib, qo'mondonlik shtabini rasmiy qurib chiqdi. Haliqi qo'shinlar qattiq tayyorlik mashqlardan keyin eng oxirida muntazamlashgan bir holatga kelib, ularning harbiy formalarini tayyor bo'lgan,
shularni kiyib 4-oyning 8-kunida rasmiy buyruq bo'yicha bular Sharq Turkiston Cumhuriyeti armiyasining qurilganligi jakarlandi. G'ulji shahridagi cho'ng bir harbiy parad o'tkazish orqali. Demak, mana mushuningcha bo'lganlikda Sharq Turkiston Cumhuriyeti demak 6 oydan ortiq bir jarayonni boshdan kechirdi. Mana shu 60 degan partizan atiratlari asosida dastlabda qurilganda 45-yil 4-oyning 8-kuni paradga qatnashgan qo'shinlar 7 polk, 5 mustaqil batalyon va 1 eskadrondan iborat bo'lib, bu son yana davomli ko'payib mangdi bu polklarning soni. Mana bu 4-oyning 8-kunigacha bo'lgan mana bu sharoit. Demak, Sharq Turkiston Cumhuriyeti elini to'liq ozod qilib bo'lgandan keyin ondan rasmiy muntazam armiyani rasmiy qurish ishiga kirishdi. Bu jarayonda Sharq Turkiston hukumati 5 kishilik Ahmadjon Qosimov, Rahimjon Sabroji, Zonun Teypov qatorliqlardan 5 kishilik bir hay'at qurib chiqdi. Bu armiyaning qandaq armiya bo'ladiganligi haqidagi tayyorlik. Ya'ni armiyaning loyihasi, qoida tuzumlarini bekitadigan guruh chiqdi. Anadan keyin hukumat yana harbiy kiyimlar uchun nurg'un mollarni yig'di. Buni Sovet ittifoqidan setib olish kerak. Chunki G'uljida undaq ko'p armiyani kiydiradigan kiyimning raqlari yo'q. Shundaqmi? Mashrang harbiy kiyimlar. Buni akilish kerak. Mana mushlarning hammasi xalqdan chiqqan iyona, ana shular bilan demak tayyorliklarni qilib, eng oxirida bu armiya rasmiy muntazam holda dunyoga keldi. Demak, bu urush, tayyorlik, mashq, xalqning iyonasi, mushlar hammasi birlashgan asosda dunyoga kelgan bir sharoit. Ham Sharq Turkiston hukumati 1-oyning 5-kuni o'zining 9 moddalik mustaqillik xitobnomasini e'lon qilganda, uning 7-moddasi muntazam bir armiya qurishni 7-modda qilib bekitgan. Demak, bu tayyorlik mana shu vaqtdan tortib qarorlashtirilgan. Sharq Turkiston hukumati harbiy ishlarga boshlayaq eng ko'ngil bo'lgan ishlarning biri harbiy ishlar bo'lgan. Mana bu qurilg'ichi bo'lgan jarayon. Endi yana boshqa savollar bo'lsa, men davomlashtirsam. Haqiqatan doktor, yana faqat Cumhuriyetimizninki, ya'ni 2-Cumhuriyetimizdan shu qurilish qarori elinib, taki shu maydonda e'lon qilingan shu hayajonli minutlarga kelguncha bu darajada tafsili so'zlasak, shu kitobimiz bo'yicha mansaqmi, qanchilgan bo'lim program chiqarganligini his qildim. Men o kadar hayajonli sahnalar bor ham bu yerda. Qolganda ko'ruvchilarimizga tafsilotini o'qishini albatta tavsiya qilamiz. Shu hamda vaqt e'tibori bilan albatta nihoyat qisqa to'xtalishga tirishmasak programmamiz necha soat uzun bo'lib ketishi mumkin hamda. Deganingizda hamda doktor hamda sizni qisqartib so'zlashga tirishyapsiz albatta. Hamda shu jarayonda tam shu qaror elinib, birinchi qatimliq qaror yoshlarninki butunlay harbiylikka muntazam tarbiyalanishi, kiyim-kechak mush masalalarning hal qilinishi. Hatto masalan abayma yuqorida so'zlab o'tdingiz, harbiy texnikaga burun Sovetda Chorrosiyada harbiylik qilgan shu kishilarninki qo'mondonlikqa tarbiyalashga tayinlanishi, masalan vazifa o'taganlarning ko'pinchasiga qarasangiz shular hamda bosh qo'mondon shaklda tarbiyalaydigan. Mushu bosqichlarning hammasida hamda mushundaq qarorlarning elinishiga, andiki mushularniki mayli iqtisodiy jihatdan bo'lsin, mayli kiyim-kechak mush masalalarda, masalan shu vaqtdagi bu 2-qatim Cumhuriyetning kaynida Sovet ittifoqining qaysi turda yordami yoki qo'llashi bo'lgan, xalqninki qanchalik azroq so'zilgan zadirmaydi, xalqning butun hamma narsani tashlab bu Cumhuriyet uchun ataganligini. Mushu ikkisiniki farqlarni qisqa shaklda bir anglasak. Bo'ldi. Bu ko'pincha yillarda bu Sharq Turkiston Cumhuriyeti armiyasiga, Sharq Turkiston inqilobi 44 Sharq Turkiston Cumhuriyetiga butunlay Sovet ittifoqi yordam qilgan, butunlay Sovetlar chiqqan tashviqotlar shu vaqtda chiqqan. Shu vaqt Urumqi va Nanjingdagi Gomindang Xitoy hukumati demak o'zlarininki bu har bir saptiki mag'lubiyatiga chidamay, shu komandirlari, qo'mondonlari bularning hammasini hadab Sovetlarning bo'yniga atganda, mushuni shular qilib bergan. Bular bo'lmagan bo'lsa biz yengilmaydi deganni ko'tarib chiqqan.
Albatta Sovetlar yordam qilganligi rost. Yo'shirin Sovetlar uni maxfiy qildi u yordamni. Rasmiy oshkora yo'sinda emas, shu vaqtda qilgan yordamlar rost. Ularningki harbiy ofitser jihatdan, ba'zi qurol yarog jihatdan, o'qituvchi jihatdan, harbiy kadrlar jihatdan yordam bergani rost. Lekin u hal qilg'uch omil emas. Hal qilg'uch omil ya'ni shu vaqtdagi Sharq Turkistondagi Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz, O'zbek va boshqa Sharq Turkistondagi xalqlar o'zi. Shu jangga qatnashgan, askar bo'lgan shular hal qilg'uchi omil. Bu bu har bir qitimliq talka urushi, G'uljidagi janglardagi mag'lubiyat, ondan keyin va boshqa Shixo jangdagi butun Xitoy qo'shinlarining mag'lubiyatida bütün komandirlarning hammasi yuqoriga o'zining mag'lubiyatini oqlash uchun, chunki harbiy intizom bo'yicha ularmi jazolandi. O'zining yuqori qo'mondonlikqa bu Sovet ili banditlari, Sovet banditlari, Rus banditlari degandek iboralar bilan ular biz bilan so'qishdi. Bularning qurollari anda ilg'ar, manda ilg'ar deb ularni burmilab bu yerlik xalq partizanlarni bular kamsitib, töven tushirib, ularni biz yengalaydik. Mushular bo'lg'achqa biz tarmar bo'lib qoldik deb o'zini oqlash uchun ashundaq tashviqotlarni qilgan. Andan keyin Nanjingda Gomindan hukumati, Urumchida Gomindan Xitoy hukumati hadab dunyoga, chet ellarga bu Ruslar, Sovetlar bunda ishlarni qilyotdi deb ta'kid tashviq qilgan. Amaliyotda Sovetlarning Sharq Turkiston hukumatiga, jumhuriyatiga yordam berganligi rost. Lekin Sovet hukumatiningki bu harbiy mutaxassislari, harbiy maslahatchilar faqat jumhuriyat qurilib 1,5 oy o'tgandan keyin ana shu Qo'rg'os va nurg'un joylar ozod qilinib bo'lgandan keyin, anadan keyin oliy harbiy maslahatchilar o'miga kelgan. 44-yil 12-oyning 27-28 kunlar oralig'ida Moskva evatgan 5 kishilik general Ignarov, general Vladimir Stepanovich Ignarov, general Aleksandr Ivanovich Lanfang deganlar boshlamchiligidagi 5 kishilik guruh kelib, G'uljiga yerlashib, bu Sharq Turkiston hukumatiga harbiy tlachilikka kirishgan. Uning uchun bo'lganlikda Sovet hukumati qandaq bir harbiy qo'shin evatmagan. Albatta, Sovet hukumati mushu 43-yillar Sharqiy Turkistondan Sovet ittifoqiga qechib bir qism Uyg'urlardan, Qirg'izlardan, Qozoqlardan, hatto bir qism ilidim qechib qolgan ba'zi ruslardan. İlgari keyin bu Toshkentda, Qirg'izistonning bu issiq atada, andan keyin bu Qirg'izistonning bu Narin qatorliq joylarida ham Qozog'istonning ba'zi joylarida ilgari keyin 5 atrat tashkil chiqqan qurolliq atrat. Bularning mutlaq ko'p qismi Sharq Turkistondan qechib qolgan shu yoshlardan tashkillangan. Uning ichida oz sondagi yerlik mashadagi Turkiyalardan Sovet armiyasining ofitserlari qatnashtirilib, mashq qildigan. Bularning hammasi Sovet maxfiy hujjatlardan qaragan bu kitobga kirgizdim. 7-tomda tafsil bu arxiv maxfiy hujjatlari keyin pashvoga. Qaraganda ilgari keyin 590 odam bular. Xo'sh. Yetmaydi. 5 atratning faqat 2 atrati 44-yil 12-oyning 5-kunida Qo'rg'os orqali bir 100 necha kishilik, 150 kishiga yetmaydigan hammasi bir atrat. Jami shu Issiqbekning 2 atrat. Qirg'izlar, Uyg'ur, Qozoq va bulardan tashkillangan. Bular Suydun urushi qatnashdi 60 necha odam. 100 necha odam bu G'uljidagi Harambaq kelib, Harambaq urushiga qatnashdi. Bulardan boshqa general bu Palinov tarbiyalagan asosliq Uyg'urlardan tashkillangan Toshkentda mashq qildirilgan bir atrat, 200 kishilik atrofidagi bu atrat 45-yil 1-oyning 1-kunlar atrofida G'uljiga kelib, G'uljidagi Harambaq urushlariga qatnashdi. Mana bergan askariy yordam man dastlabki vaqtdagi shu 300 ga yetmagan odam bularmisi. Unchilik jiq qo'shin kelmagan, unchilik jiq qurolmi kelmagan. Buning mentavimninki mushu 7-tomda tafsili yozildi. 1945-yili 12-oyning 2-kuni Sovet ittifoqi ichki ishlar xalq ministeri komissari Beriyaning Lavrentiy Beriya bilan davlat xavfsizlik komissari Kulovninki Stavolovga yo'llagan dokladida 44-yil 12-kundagi dokladida maxfiy doklad aytilishicha
ilgiri keyin bergen kurallarının hemmisi töyüzdanı miltik. 12. ayının 2. günü gidecek. Belgini töy miltikken de bu. Ama dinkin 3 tane eğir tipteki plimot. Andın 300 tane qo'ls granat belge. Andın azırak o. Mana bunun mahfiy dokladida plan narsa bu. Demek 45 4. yıl 12. ayının 2. günügacha bu g'ulja asosiy jihatdan az bo'lgan. Uningdan keyinmi unchalik bermagan. Bular asosliq sovetlarning bergan qurollari 45 yıl 6. ayının 22. günü Sovet İttifaqı Komünistlar Partiyasi Markaziy komitetining qarori bilan Stalinninki Sharq Turkiston Cumhuriyet Armiyasining 15 ming kishiga yetkidek qurol berish, ig'ir tipli qurollarni berish, ularning qurollanishiga yordam qilish degan bir qarorni olib, shu vaqtida 45 yıl 6. aydan keyin 7. ay atrofida 500 ofitser 2000 askar yordam qilib Sharq armiyasining har qaysi qo'shinlarga komandirlik tarkibiga tarqatgan. Bular Jeng, Shixo va boshqa joylardagi janubdagi Toshqo'rg'ondagi Oltoydagi hamma yerdagi janglarga qatnashgan. Butun bagini shu. Uningdan ortiq zo'r ko'lamda yordam bagini yo'q. Shu vaqtda Xitoy Gomindan armiyasining butun Sharq Turkistonda 80 ming kishilik qo'shini bor. Shimol tarafda 50 mingga yaqin 40 mingdan ortiq qo'shini bor. Bularni mana shu partizanlar Sharq Turkiston milliy armiyasi qurilgandan keyin tarmar qildi. Bu yerda hech qanday Sovet armiyasining keng ko'lamlik bu yordam, bu narsalar yo'q. Balar mana shunchalik bular hammasi to'liq emas. 45 yıl 10. ayının oxirisida bergan qurollarning o'q-to'rining hammasini degidek yana qaytirib aketdi bularning hammasi. Bu yerdagi asosiy hal qiluvchi omil shu. 45 yıl 6. oygacha, 7. oygacha Sharq Turkiston armiyasiga butun janglarda asosiy jihatdan xalq o'zi olgan buni. Cho'ng yordam bo'lmagan buningda. Shu, ahvollar shu. Shuning uchun endi mana ichki yordam ahvoli shu. Bu aniq faktlar bo'yicha. Xo'sh, ko'p rahmat. Endi hozir yuqorida so'zlab o'tdik ham kitobda shu qurlar tilga ilindimda shu. Cumhuriyetning shu mayli partizanlik urush mezgilida bo'lsin, keyin shu hamma partizanlarning hammasini birlashtirib muntazam armiyaga aylantirish bosqichi bo'lsin. Har millatdan Uyg'urlar bakrak ko'p sonliqni egallar to'g'ri asosiyatdan. Qolgan shu sizchamda shu har xil millatlarni tigi turk bo'lsin, albatta ba'zi turk bo'lmagan millatlar ham bor. Aşı davrida shunday bir qo'mondonlikning ostiga birlashtirib, shunday bir nishon ustiga harakat qildira oladigan aşı sharoitni endi bugungi kunda shunday o'ylasaqmi, endi hatto tashkilot nuqtasini o'ylasin degan dunyoda bir Uyg'urlarning ichida bütün Uyg'urlar birlashamayotgan bir manzilni ko'rayotgan bir sharoitda bu qurlarni o'qigan vaqtida shu dahiylarimizningki, shu ajdodlarimizningki mahoratimi, mesela 2. Cumhuriyetning Cumhur raisidan boshlab Ahmadjon Qosimi bularning qobiliyatidan shunda birlashdi. Bular shunda hammasini har xil millatlarni, hatto diniy e'tiqodi bir bo'lmaganlarning bir bayroqning ostida kurash qilganlik qurlarni o'ylasa inson bilgan yo bu deb qayron qilmaydi chamdi. Jangda o'lganlarmi har bir qaysi dinda bo'lgan bo'lsa shu armiyaning ichida o'zining diniy odami bor. Musulmonlarning ayrim, xristianlarning ayrim va boshqa dinga e'tiqod qilganlarning ayrim, mesela ashlarning tilg'apsiz yani. Yani bundaq bir farqliq bir nimadan tashkillangan armiyani qanday ixtilof qilmasdan bunda tutib tura oladi shu kunlarda. Bunga bo'lgan tushunchangizni sizlar anglamasak. Endi Sharq Turkiston Cumhuriyetining buning tüp sebebini nima deb qaraymiz deganda, Cumhuriyetning eng to'g'ri bir siyosatning yurgizilganligi. To'g'ri, adil, haqqoniy bir siyosat yurgizganligi. Ikkinchisi, bu Cumhuriyetning e'lon qilinishi bilan tang, qurilishi bilan tang, uning yolg'iz birla millatning Cumhuriyeti emas, bu ko'p millatlik, ko'p xalqning hammasining o'rtaq davlati, o'rtaq Cumhuriyeti degan ideyani targ'ib qilishi. Shundaq bo'lganligi uchun 3-dan olgan chaqda bu Cumhuriyetning milliy barobarlik, millatlar hammamiz o'xshash, tang barobar. Bu yerda ustun millat, to'van millat bo'lmaydi deydigan qarash. Ikkinchisi, diniy jihatdan barobar.
Musulmonlar o'zining musulmon e'tiqodi bilan, xristian e'tiqodi bilan, buddist e'tiqodidagi mo'ng'ul lama ular o'zining e'tiqodi bilan, hamma o'zininki bilan, biz o'zimizniki bilan hamma dinlar barobar bir-birini kamsitadigan, bir-birini tushiradigan ish yo'q degan buni e'lon qilishi. Mana bu Sharq Turkiston Cumhuriyetining 9 moddalik mustaqillik xitobnomasida mana bu nuqta, shu milliy barobarlik, diniy barobarlik alohida ta'kidlangan. Shuningda islom dini bu yerda xalqning asosli xalqning ko'p din bo'lganligi uchun alohida e'tibor berildi, boshqa dinlarga ham o'xshashli e'tibor berildi degan nuqta kirgizilgan 9 moddalik. Mana bu kitobningki 7-tomida mana buningki tafsili mana bu yerda men kirgizda 880 bet. Bunun ichida mana birinchi qismida buning tafsili bu bayonlar bor. Mana bu demak siyoset jihatdan to'g'ri elib qolganligi. Bularning siyosati uning ilgirki mayli Shingsisay bo'lsin, mayli uning oldi Yang Zhengsheng bo'lsin, bu joyga mustamliklik hukmronlik yurgizgan. Va shu vaqtda Gomindang bo'lsin, bularning hech qaysida bundaq milliy barobarlik, diniy barobarlik, hamma xalq qarindoshlik, o'xshashlik barobarlik siyosati yurgizolmagan. Ular jakalab qo'yib, oxiridan bulangchilik, qirg'inchilik qilganda, Shingsisayning o'zi ana shunday qizil ko'z aldamchi bo'lgan. Shu tarix buni hammadan biladi. Gomindangning ashaddiy tor millatchilik siyosati yurgizgan. Xitoy millati eng ulug' qolgan millatlar hammasi Han millatining bir parchasi deydigan Jiang Kaichining shu ideyasi. Shuni targ'ib qilgan cho'ng millatchilik bir shovinistik siyosat. Shunga bularga nisbatan hamma xalq tang o'chman bo'lgan, norozilik qo'zg'algan. Birli xalqning emas. Bütün idora organlar, hokimiyat organlari hammasini nüfusuna ait az bo'lgan shu vaqtdagi Sharq Turkistondagi Xitoy nüfusidan kelib chiqqan odamlar egallagan. Qolgan millatlarga, bo'lib Uyg'urlarga hech qanday o'rin yo'q. Masalan, Saybullayevninki aslimizdan qaraganda shu vaqtda G'uljidagi ma'rif idorasida 4 lam boshliq bo'lib, bosh kadrlar bo'lib, uning ichida aran 3-4 odam yerlik millat bo'lgan, qolgan hammasi Xitoylar. Vali mahkamasi deymiz va boshqasi boj idorasi deymiz, hammasida shular. Qashqa, Xotan, Oqsu hamma yerda shu. Nayning hokimlaridan tortib shu. Shu vaqtda 44-yilda Gomindangning sonliq statistikasi bo'yicha olganda soqchi idorasining, ya'ni Shingsisayning soqchi idorasining Urumchidagi shu vaqtdagi butun janubdagi 5 viloyat Qashqa, Xotan, Oqsu, Yarkan, Qarsha mana shu 5 viloyat deyildi. Shuningdagi bu Hanzularning, Xitoylarning nüfusi 10 mingga yetmaydi, Xitoy fuqarolarining. 3 millionga yaqin Uyg'ur yashaydi. Lekin butun noilaning hammasining hokimlari Xitoy, Guangzhou soqchi idorasining boshliqlari Xitoy. Shu yerdagi ba'zi noilarda soni 70, 30, 29, 3. Buning sonlari aniq yozilgan shuningda. Ammo u yerda 100 minglab Uyg'ur yashaydi, shular bosh bo'lgan. İli təvəsidimi şu. Şunun üçün meyli Qazaq, meyli Uyğur, meyli Qırğız, meyli hətta Monqoldan tatib, həmmə millətə nisbətən oxşaş bir qattiq narazılıq kelib çıxdı. Bu iqtisadi cəhətdən bu Sovet bilan bo'lgan savdo yo'llarini kesib tashlab etgan, savdo yo'llari taqalgan, shunda bo'lganligi uchun xalqning turmushi iqtisodiy jihatdan vayron bo'lish, turmush qiyilish qatorliq turlik omillarga duch kelgan. Mana shunday bo'lganligi uchun Sharqiy Turkiston Cumhuriyetining elib borgan to'g'ri siyosati, barobarlik siyosati, farovonlik siyosati, xalq farovonlik turmush yaratish. Bu chaqiriqlari hamma xalqning tang ovoz qo'shishiga, ana shu yeshil bayroqni o'zimizning davlat bayrog'i deb tang ko'tarishga mangan. Sharq Turkiston armiyasining masalan millatlarga ayrim polk qurilgan. Masalan, Bo'rtala Mo'ng'ul atliq polki. O Mo'ng'ullardan tashkillangan. Shuning polkimi yeshil harbiy bayroq. Sharq Turkistonning ay yulduzliq bayrog'i bor. Ay yulduzliq belgisi bor. Shva eskadroni bor. Har qaysi polklarningki hammasi degidek ruslarning komandirlari bor. Yerlik ruslardan batalyon komandirlari hamma sovetlik emas ular. Ilg'i yerlashgan ruslar, sobiq Charusiya sirlar va ularning avlodlari hammasi uy biladi bular. G'ulji cho'ng bo'lgan. Ana shunda hamma millat tang barobarlikda jang qilgan. Hamda ruslar shu vaqtning o'zida sobiq Charusiya armiyasida harbiy vazifalarni o'tagan ofitser, kona harbiy tajribalarga ega bo'lganligi uchun ulardan ko'p sondagi kona askarlar Sharq Turkiston armiyasida ofitserlik taklif qilinib, ko'p qismlarda ular ofitser, shtab boshlig'i qatorliq vazifalarni o'tagan. Polinovmi shu? Sovet armiyasining general emas, Polinov Charusiya armiyasining ofitseri G'uljiga yerlashgan.
37 yılda Sovet ketib, qaytadan Sovetdan kelgan Aleksandrovmi shu va undan boshqa va boshqa nurg'unlarning soni bor. Ular hammasi G'uljida o'sganligi uchun G'uljida tug'ashqa Uyg'ur seninki davrda vazifa o'tagan darajaga erishganlar ekan masalan. Keyin jazolanib bizning jumhuriyatda vazifa o'tagan. Alo. Ha. Nazima men yig'inda hozir aytib muhim vaqt yo'q. Keyin juma. Aha, davomlashtiraylik so'zingizni kechirsiz. Yo'q, hech qisi yo'q. Yani hatta shu qo'mondonlarsiz tilg'alib o'tganlarning ba'zilari Shinxsayning armiyasida buni vazifa o'tab, keyin jazolanib nima qilganlar va kelsa masalan. Bizning jumhuriyat kelgan vaqtida bular kitobimiz tilga tushgan bu masalalarni. Shu. Endi shu masalan Alinov deymiz va boshqa nurg'un ruslar ayni vaqtda Shinxsay hukumati uchun ishlagan bular-ku. Shinxsayning Jingshorinninki ulardan maxsus polklarni qurgan. Bular ayni vaqtda 33dagi Cumhuriyet shu qo'zg'olonchilarni bostirishga Xitoylarga yordamlashganda bular. Shu ruslardan tashkillagan bu polklar ham shu Qashqargacha kelgan qurban qumuldirgan. Lekin bularning hammasini keyin Shinxsay hokimiyati olib bo'lgandan keyin o'xshashli Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va Uyg'urlarni bu turmuni solab jazolaganda bu ruslardan o'xshashli ularni jazolagan, nurg'un odamlarni o'ldirgan turmuga olgan. Shuning uchun bular 44-yil inqilob boshlanganda bular hammasi birdek holda, o'rtaq holda bular nima kirgan desangiz, hammasi Sharq Turkiston inqilobi tarafga o'tgan. Hammasi Sharq Turkiston inqilobiga, Sharq Turkiston Cumhuriyetiga aktiv qatnashgan bular. Bularning yozgan hatta 44-yil G'uljidagi shu rus shoirlarining chiqargan bir she'rlar to'plami bor. O she'rlar to'plamini o'qib baqsam, qiziq yeri shu vaqtda chiqqan. Vatanim Sharq Turkiston mustaqilligi uchun alg'a degandek, ashundaq mazmundagi she'rlarni yozgan ekan. Da shu vaqtdagi. Ular demak, yerlik Uyg'ur va boshqa xalqlar bilan bir safda turib, bularning mustaqil davlatini tang qurib, bularning rahbarligida yashasak biz xo'shal yashay olamizkan degan ishonchga kelganligi uchun bu G'uljidagi Arambog' janglaridan tortib, Jing Shixodagi Tarbag'taydagi nurg'un janglarga nurg'un G'ulji cho'chakning rus yoshlari qatnashib, ulardan o'lgan odam naydi chiqdi. G'uljidagi janglarda nurg'un rus yoshlari o'lgan. Buningda aniq faktlar bor xotir. Demakki, bu nima desangiz, shu jumhuriyatning bir to'g'ri siyosati. Shu vaqtning o'zida shu odamlarni o'ziga qo'shish to'g'ri bir siyosat. Yolg'iz albatta bu bir odamning siyosati emas. Sharq Turkiston Cumhuriyeti hukumatining shu rahbarlik guruhisining shu xalqning shuni tashkillaganlarning siyosati. Bir odamning siyosati albatta. Ko'p rahmat. Ammo Ilhon bunda qildi. Dadil, din, millat bunda kallis kengri ichilgan har jihatdan to'g'ri tushunib masalalarni to'g'ri hal qila oladigan bundaq rahbarlar o vaqtning Ahmadjon Qosimiy ikkisining ikki davrida. Bundaq rahbarlar haqiqatan kamdan kam. Ular endi muhim rahbariy o'rinlarda to'g'ri siyosatlarni ularning roli cho'ng bo'lgan. Albatta, yani bu hargiz oson emaski bunda ishni qilish shu hamda. Bir millatni o'zining bir yolg'iz bir millat nima boshqarib hammasini ixtilof chiqarmay qilish degan cho'ng bir masala to'sa. Cumhuriyet armiyasida masalan komandirlarning tarkibida nayt ko'p sonda ruslar bor-ku. Ruslar nayt ko'p, tatarlar bor, ruslar ko'p bo'lgan ular. Sabab ularning harbiy tajribasi bo'lganligi uchun kimning qobiliyat tajriba bo'lsa uni akilib uni ishiltirdi. Ondan keyin o'zimizdan bu nurg'un ofitserlar tarbiyalanib chiqdi. Uyg'ur, Qozoqlardan. Ular harbiy maktabni bitirib tarbiyalanib chiqqandan keyin ularni hamma qo'shinlarda ularni rasmiy komandirlik vazifalarini atadi. Buni keyin ham so'zlasak bo'ladi. Yo'q, haqiqatan yani men bu qurlarni o'qiyotganda masalan normalda o'zining millatchiligi qilib ketib bu chuqum men qurgan tursam buni mening millatimdan bo'lish kerak deb normal insonchilikda buni qildi-ku hamda normalda insonlar. Yani bu qurlarni o'qiyotgan vaqtida yani qobiliyat asos yani kimning qobiliyati bo'lsa, ana jumhuriyat uchun ishiltalabdi hamda u davrda hamda. Bu mening millatimdan emas yoki bu narsa demay, qobiliyat va insonlarni beshiga akilib bizning millatni tarbiyalashga bilan sog'an gapda hamda. Hamda anda shu nima harbiy tuzum, intizomning bu qurlarni o'qiyotgan vaqtda men ajoyib ta'sirlandim hamda. Bu yo'ldan chiqqan, mushum bir ishga albatta bu bir ibrat bo'ldi-ku bu xalqimizga.
bu kitapni qaytadan bir o'qaychi deb elishig'imga sabab bo'ldi. Shu darajada hamda davrning balkim shu davrdagi hech bir armiyada bunday bir qattiq tuzum bo'lmasligi mumkin deb o'yladim men. Bu harbiy intizomning qattiqligiga hamda. Türkiye Cumhuriyeti'ninki harbiy nimalarga balkim biraz o'xshatdim hamda o qadar ching hamda yo'ldan chiqqanlarni, xalqqa qalaymiqan yo'lda manganlarni, xalqqa tajovuzchilik qilganlarni jazolash nuqtasidan shu bir ikki og'iz bu harbiy intizomning ching bo'lishidagi sabab haqida bir to'xtalgan bo'lsangiz. Hamda Sharq Turkiston Cumhuriyeti armiyasininki harbiy intizom qoidalari bular resmiy bir muntazam davlat armiyasining qoida tuzumchi u. Nayt po'latdek intizom bor. Bu po'latdek intizom harbiy qoidaning mutlaq ko'p qismi shu vaqtdagi Sovet armiyasininki harbiy intizom qoidalarini uning harbiy intizom qoidaligi nayt mo'lchu mazmun doirasi bak inchiq bo'ladi. Resmiy bir qonun u. Har qanday askar ofitser uni o'rganadi. Bunu harbiy maktablarda o'qitadi ularni. Buningda eng aqallisi, eng to'van bir aqalli uning intizomlari bo'ladi. Birisi asirlarga qo'l tekkizmas, asirlarni o'ltirmaslik. Demak, qurol tashlab taslim bo'ldimi, uning o'q chiqarmaysan. Ikkinchisi, anadan keyin fuqarolarga chiqilmaysan. Fuqarolarning mol-mulki, fuqarolarga jismoniy jihatdan va boshqa jihatdan hujum qilishga bo'lmaydi. Ularning mol-mulkini elib olishga bo'lmaydi. Hatto jang maydonida qo'lga tushgan urush g'animatlarini o'zining qilib olishga bo'lmaydi. Buning hammasini qo'shinga hukumatga topshirish kerak. Shunga o'xshash nayt bir yurish harbiy ustav deydi. Bu ustav qoidalari bor bularningki o'zlari tuzib chiqqan, albatta boshqa davlatlarning armiyalarining ba'zi qoidalarini olgan Sovet armiyasi va boshqa armiyalarning albatta uning harbiy maslahatchilar bo'lganligi uchun ular shunday ba'zi maslahatlarni ko'rsatdi. Umuman Sharq Turkiston Cumhuriyeti armiyasining intayin ching harbiy intizom bo'lgan. Bu harbiy intizomning birisi shu harbiy intizom xiloflik qilganlar cho'qim jazolandi. Cho'qim eng og'ir jinoyat o'tkazganlar etiladi. Masalan, bir qancha qatim shu bosqinchilik jinoyati bo'lgan. Shu askarlar hatto jangda noit qahramonlik ko'rsatgan. Baturlik medal olgan jangchi shu askar. Shuni akilib qo'shinning oldida harbiy sotning, harbiy taftishning tekshirishi, harbiy sotning buyrug'i bo'yicha naq maydonda etib tashlaganda uni. Chunki armiyaning sutini inovatiga daxl yetkazdi-da o og'ir jinoyat. Uning qahramonligi muhim emas. Mana mushunchik armiya bo'lgan. Shuning uchun Sharq Turkiston armiyasini butun xalq himoya qilgan. Butun xalq so'ygan, har qanday millat hurmat qilgan. Barlig'ini ato qilgan, uningga yordam qilgan. Aksincha Xitoy qo'shinlari bo'lsa, shunchalik jiq bo'lsa-mi soni, ularni xalq nafratlangan, o'ch ko'rgan, ular xalqni vaqtga otgan, chapgan, haqoratlagan bo'lganligi uchun ular butun eli Tarbog'day Oltayilda qochadigan yer yo'q, ularga mukdigan yer yo'q, talon-taroj uchirgan. Uningga har qanday millatningki dushmaniga aylangan. Xalqning qo'llashiga erishabilgan. Shuning uchun uning soni ko'p bo'lsa-mi, qurollari kuchli bo'lsa-mi, xil bo'lsa-mi, u intizomi bo'lmagan, bir sifat bo'lmagan askar bo'lganligi uchun uning mag'lub bo'lishidagi yana bir omil shu. Sharq Turkiston armiyasining g'alaba qilishidagi qurollar Xitoy armiyasininkidan ojiz uninki. Kam. Odam soni oz hatto. 2-3 yasi oz. Shunda bo'lishiga qaramay g'alaba qila olishdagi sabab omillarning biri Sharq Turkiston armiyasining nihoyat mustahkam ana shu harbiy intizom qoidasi. Ikkinchisi ham uningdagi qahramonlik ro'yi. Har qanday Uyg'ur musulmon askari jangga kirishdan burun ularning hammasininki oldidan namozi tushiriladi. Askar musulmon askarlarning hammasi jangga otlanishning oldida polklarda oxuni batalyonlarda batalyon imomi bo'ladi. Rotalarda diniy odamlar bakan tuxan shu polkovnik unvoni bilan taqa. Bu diniy odamlar bir polkda polkning komandiri, polkovnik komandiri, uning ma'vin polk komandiri bo'ladi. Andan ma'vin polk komandiri darajasida ya mayor ya podpolkovnik unvonida polk oxuni bo'ladi. Andan siyosiy komissar bo'ladi. Siyosiy komissar bo'ladi, siyosiy bo'lim boshlig'i bo'ladi. Bular hammasi birlikda boshqaradi. Ammo askarlarga majburiy namoz o'qitadigan, majburlaydigan ish yo'q. Hammasi o'zininki ahvoliga qarab ish qiladi. Urush vaqtida majburlamaydi qoida. Balki bir-biriga unda qilmaydi. Barobarlikda ep mangadi bular.
Bu axullar, polk axullari rasmiy urushda o'lganlarning hammasini to'plab, butun birlikda namozini tushirdi. Uningga u qo'shinda rus askarlari, rus komandirlari ya Mong'ol u bu bo'lsa, ularni o'lsa, o'zlarining qoidasi bo'yicha ularni dafn qilish ishlariga yo'l qo'ydi. Ularning o'zlarining poplari, o'zlarining lamalari bor. Ularga unda yo'l qo'ygan. Mandaq hal qilgan masalalarning hammasida ayol jangchilar, har bir qo'shinda har millatdan Uyg'urlardan Tatar, Qozoq hammasidan ayol jangchilar bor. Erlar tang hemşireler şu ulan hakikaten bek ta'sirlik ya. ayollarni bir chetga jang maydoniga bosing deydigan ish yo'q. Hammasi erlar tang yarda erlarni ko'tarib jang maydonlaridan qaytirib chiqadi. Tangidi yaralarini. Shunda. Demak, mushunlarning hammasini Sharq Turkiston hukumati İlhan Ahmetcan Qasimiy va boshliq Sharq Turkiston hukumatining rahbarlari mana eng to'g'ri hal qila olgan. Mana bu g'albining shu vaqtdagi milliy armiyaning g'albi qila olishidagi qahramonlik, boturliklaridan boshqa alayda intizom va alayda ruh bu nihoyat muhim omil bo'lgan. To'g'ri bir siyosat. Hakikaten. Doktoram da hakikaten mushu Qur'on o'qiyotgan vaqtida bu mushu men mushu ekrandan dünyanın nurgun joylarida yashayotgan nini puldarlarimiz var. Ya bu sahneler bugün şu muhaciret hayatımızda şunu bugün dünyada mesela Türkiye en şu film cihatte tarihi filmlerini işleşte dünyanın aldığın Katarık devletlerden biri olup gidiyordu. Bu aynen şu devredeki kimler bilen bunu pullu boz iştigili buldu şu anda bu. Bu tarihimizni bu film işlesem her kanda hem de insanın yürük yerlip kektekterici bir film bulduk yani bu jariyonlarning hammasi. Çağırımız mı şu ekrandan mı şu halkımızın puldarlarını. Bu acayip bir iş oldu hem de bu milleti kılıngan. Hem de müşahede nimedik armiyanın kuruluş jarayonida bütünley şu unvanlar, kiyimlerinin lahirlenishi, şu barliq har xil medallar, muşlarning hammasi ki kim mesela Ahmetcan Qasım asaslık başçılıqida nurgun narsalarni tekshirib har qaysi davlatlarning qilinib turibdi. Müşahidime biraz bir to'xtalgan bo'lsak, kimlardan bakrak ta'sirlandi demiş unvonlar. Sharq Turkiston Cumhuriyeti yuqorida men so'zlab o'tdim, 5 kishilik bir harbiy tayyorlik, ya'ni harbiy qo'shin qurishni qandaq loyini tuzib chiqqan bir guruh qurib chiqqan. Bu guruhni uzun mezgil tayyorlik qilgan. Bu dunyodagi davlat armiyalarininki harbiy intizomlari, harbiy formallari, harbiy qoidalar, harbiy unvon, pagollar qatorliqlarning hammasini o'rganib, ular selishtirib, eng oxirida Sharq Turkiston armiyasining o'ziga xos bo'lgan bir armiya qurilmasini qurib chiqish kerak deb. Tayyorliklarni. Albatta bularga Sovetdan kelgan bu harbiy maslahatchilarning o'zlarining maslahatlarini bergan. Lekin buni Sharq Turkiston hukumati harbiy ishlar nazorati o'z oldiga elib borgan faoliyat bor erkin. Qilib tayyorliklarni qilgan. Buningda Ahmetcan Qasimiyning rolini aytdi cho'ng. Bu vaqtda Ziyo Samadiymi o'zining kitobidan ayt tafsili yozdi bu vaqtda. Nurg'un men suhbat o'tkazgan shu kona armiya ofitserlarimi shu menga bergan ma'lumot, masalan, Milliy armiya zambirakchilar qo'shinining komandiri bo'lgan Asad Teyipovmi, polkovnik ko'p suhbat qilgan. Men Husayn G'ozi deymiz, Sharq Turkiston armiyasining 11 podpolkovnigi, harbiy maktabning boshlig'i bo'lgan odam, o'g'ilchi komendant boshlig'i. Ular bilan o'xshash masalan Aytug'an Yunuchi deymiz, Tatar. U Dörbiljin 4-atliq polkining komandiri bo'lgan kishi. U kishi bilan men ko'p suhbatlarni o'tkazgan. Shu milliy armiyaning harbiy qurilish jarayoniga oid. Ularning deb berishicha, mana shunda tayyorliklardan keyin ular ba'zi Turkiya armiyasidan model elishni o'ttirib qo'yganlar bor, ordu deb atash. Ba'zilar boshqa armiyalar eng oxirida birdek holda Sovet ittifoqi yordam berayotgan, qo'llayotgan bo'lganligi uchun onun ustiga Sovetdan ba'zi yordamlar keladiganligi uchun onun ustiga Sovetning harbiy maslahatchilari allaqachon kelib u yerda o'ltirib bo'lganligi uchun buni Sovet armiyasining modelini olaylik deb shuning bilan Sharq Turkiston Cumhuriyet armiyasiga Sovet armiyasininki rang modeldagi kiyimlarni belgilagan. Mashrang harbiy forma shu Sovet armiyasining harbiy forma qurilishi o'xshash. Rang mashrang hammasi, ammo pagollarimi o'xshaydi, lekin pagonning belgilari o'xshamaydi. Pagollar Sovet armiyasinikida baldaqlar, ya'ni uzun baldaq bo'lsa, Sharq Turkiston armiyasida to'g'ri baldaq, 3 yulduz, Sovet armiyasida 3 yulduz var. Yani 3 yulduz degani podpolkovnik, polkovnik deganlar. Ammo ba'zi harbiy unvonlarni olganda, ya'ni Rusiya armiyasinikiga o'xshatgan, yana azroq.
Masalan, Sovet armiyasida leytenant, cho'ng leytenant, kichik leytenant, kapitan unvoni bo'lsa, bularda praporshik, poruchik, podporuchik degandek unvon tuzumlarini olgan. Askeriy tuzumdan to'van darajalik askar, ratlik askar, anakin serjant, anakin praporshik, anakin ofitserlar, poruchik, podporuchik, andan kapitan 4 yulduzliq, anakin mayor 2 baldaq 1 yulduz, anakin podpolkovnik, u mavun polk komandiri. Mavun 15'de endi. O iki baldaq, 2 tochka yulduz, andan 3. polkovnik 2 baldaq 3 yulduz. Aşında bulup en ahir andan general mayor 1 yulduz, 2 andan general leytenant 2 yulduz, 2 baldaq, en ahirda marshal. 45 yıl 10. ayda, 10. ayının ahırısında Elxan Töre'ye Şarkı Türkistan Cumhuriyeti hükümeti marşallık harbiy unvanı bergen. Marşallık unvanı. O vaqtda bütün O'rta Osiyo dünyasida, Türk dünyasida O'rta Osiyoda tehi birmi undaq marshal yo'qdi. Bu marshallikni Elxan Töre o'zi elib olmagan, Sharq Turkiston Cumhuriyeti hükümeti Elxan Töre'ye marshallik unvanı bergen. Demek birden bir marshal. En yuqori harbiy, ikkinchisi andan general leytenant Saqbek. Qag'ini general mayor, andan 3-4 general, qag'anlari andan polkovniklar, 30'ga yaqin polkovnik. Aşında bo'lgan bularning harbiy qurilmasi hamda Sovet modelini olgan. Lekin bu nimalar hammasi yulduzlardan boshqa yulduzlar, ya'ni ay yulduzi ichiga kiradigan tugmalarmi ay yulduzliq tugmalar bularniki. Andan keyin bu beshiga shapkillariga kelgan bu kokarlar jumlaq u ay yulduz ichiga ko'k ranglik ay yulduzni qilib jumlaq shaklda qilgan. Mana Saqbekning beshida turdi. Ay yulduzi bo'lgan bular. 49 yıl 12. aydan keyin andan bu Xitoy armiyasiga o'zgartirilgandan keyin andan ular beshiga yulduzni almashtirdi. Ammo kiyimlarida hamma yerda ay yulduz. Mana bu Sharq Turkiston armiyasining o Sovet armiyasidan farqli taraflari, kiyim jihati. Qo'mondonlik tarkibimi asosiy jihatdan shularga o'xshib ketadi. Masalan, bir polkda 3 batalyon bo'ldi, piyodalar polkida. Bir batalyonda 3 yoki 4 rota, bir rotada 3 yoki 4 izvod deydi. 40 kishilikdan bo'ladi. Bir izvodda 4 yoki 3 o'nliq отделение. Ashundaq tarkibi. Bularning hammasi mana umum armiya qurilma shakli ashundaq. Aldı albatta har bir polkning otliq qo'shinlar bilan piyoda qo'shinlar, zambirakchilar qo'shinlarining pagonlarimi farqlandi ularningki. Pagona qarab turib ularning kim qaysi qo'shin ekanligini bilamiz. Ondan keyin hammasiga orden, medallar berildi. Ordeni Sharq Turkiston hukumati 45-yili 2 ayning 24-kundan boshlab Azatlık ordeni ta'sis qildi. Ondan keyin Istiqloliyat 1-chi, Istiqloliyat 2-chi darajalik orden oltin kumushdan. Ondan keyin oxirisida Sharq Turkiston Cumhuriyeti ordeni ta'sis qildi. Ulardan boshqa yana bahodirlik deydi. Bu jangdagi qahramonlik ko'rsatganlarga beradigan harbiy qahramonlik medali. Andan sadoqat fidoyi medallarini. Albatta Sharq Turkiston Cumhuriyeti qo'mondonlik shtabida dastlabki vaqtlarda hozir ekranda ko'rdi. Bu vaqtlarda dastlabki vaqtlarda nima qildi desangiz, harbiy qo'mando buyruqlari ko'pincha ruscha yozildi. Masalan, Palinov bular buni ruscha yozdi bularni. Andan tamg'a Sharq Turkistonning o'zining tamg'isi besildi, Uyg'urcha tamg'a. To'van qo'shinlarga evatganda andan Uyg'urchalashtirilib evatildi. Keyin 46 yıl 6 aydan keyin bütün ruscha buyruq yozish to'xtab, hamma buyruqlar Uyg'urchaga o'zgardi. Qozoqlar ko'p polklarda qozoqcha. Harbiy komandami shu. Ashundaq qilib tanishaldi bularning hammasi 46 yil. Ofitserlar tarkibida Uyg'ur, qozoqlar ko'p sonni egalladi keyin 46 dan keyin. Eng oliy orden albatta Azatlık ordeni, Ahmetjon Qosimiyning mejlisidagi Azatlık ordeni. Ondan keyin suratlarda bor, Elxon Töre'ye berilgan, 10 necha odamga berilgan eng oliy orden Azatlık ordeni. Ondan Mustaqillik ordeni, ya'ni Istiqloliyat ordeni. Bu har sohada cho'ng xizmat ko'rsatganlarga berildi. Bahodirlik, qahramonlik ordeni faqat jangchilarga, ofitserlarga, jang maydonidagilarga berildi. Ashundaq hammasi mukammal bir sistemlashgan. Haqiqatan yani. Qag'indamda ko'rmalarimizga mush kitobga havola qilamiz. Tafsiloti haqiqatan ajoyib.
insanı hayacanlandırdı. Doktor hamda şu 8 aprel günüge kelsek G'ulcuda mana şu Tog Meydani deb nam berilip şu hayvatlik paraddan resmi armiyanın quruluş yığını ve elanı hamda bütün dünyaga, bütün halk göz yaşları bilen güldüras alqışlar içinde boğan bu jarayonni albatta Alihan Töramning nutqi uyadiki. Keyin Ahmadjon Qosimning barliq generallarninki sahnaga chiqib qilgan shu so'zlari haqiqatan insonimda abayim suratlarda videoda chiqdi masalan. Ashu minutlarni bir aslab o'tsak hamda, ashu kun gibi kelsak. 45-yıl 4. ayının 8. günü G'ulcuda Tog Meydani, vaqtda Tog Meydani deyilmeydi. Keyin shuningdan keyin Tog Meydani degan nom berildi. Xo'sh, xo'sh. Uning oldida Van Qadir Beg'i deb atalgan G'ulji shahridagi cho'ng bog' hamda cho'ng maydon o'chkichliq. Shu kunisi Sharq Turkiston Cumhuriyeti resmiy milliy armiya qurildi. O kunda nihoyatda bir haybatlik bir manzara shakllandi Uyg'urlar hech qachon tarixida unutilmaydigan. O kunda G'ulji shahridagi 30-40 mingdan ortiq G'ulji shahar aholisi tang shu maydonga kelib, shu maydonning atrofida turib, shu paradni ko'rdi, shu kunki bayramga qatnashdi G'ulji shahrida. Total barning oxirgi vaqtlar atyoz mezgil bo'lg'achqa havoli isishga boshlagan, hamma odamning ro'yi kayfiyati yuqori bo'layotgan bir vaqtlar. Shu vaqtdagi G'uljida Sharq Turkiston Cumhuriyetining qurilib bo'lgan polklardan 7 polk qurilib bo'lgan vaqtning o'zida. Tekes 1-chi otliq polk, Tekes 2-chi otliq polki, To'qqiztara otliq polki, G'ulja piyodalar, ya'ni otquchilar 2-chi polki, G'ulja zapas otquchilar 4-chi polki, Ondan Kengsay 3-chi otliq polki deydigan 7 polk. Ondan keyin Mongol otliq divizioni, Tungan otliq divizioni, ondan keyin Zembirekchilar divizioni va ayrim otliq divizion, muhofizat divizioni, ondan keyin Shiva eskadroni bo'lib, mana mushunda qo'shinlar qurilib bo'lgan. Mana mushlarning ichida har bir polkdan 200 dan 300 gacha, hatto 400 gacha bo'lgan askarlar tanlanib, resmi mashq qilib shu kuni paradda qatnashgan. Demakki, hamma qo'shin tang qatnashmagan. Albatta, ulardan ma'lum sondagi odamlar qatnashdi. Qolganlar oldingi safda turdi ular. Ular bir-birlab marsh tashlab o'tgan. Xuddi hozirqa shu biz ekranlarda ko'rgandek, Ilhon To'ram qatorliq Sharq Turkiston Cumhuriyetining rais jumhuriy va uning hukumatining barliq a'zolari rais sahnasida o'ltirdi. Harbiy cho'ng amaldorlar o'ltirdi. Hatto Sovet ittifoqining shu vaqtdagi G'uljidagi konsuli Grigoriy Dabashin deganmi qatnashgan shu maydonda bor. Sovet ittifoqi evatgan oliy harbiy maslahatchilarmi 5 kishilik general Moskva bevosita evatgan. O generallarmi bosh yap o'ltirgan. Shuning oldida bu milliy armiyaning bosh qo'mondoni Ivan Palinov otliq shuning oldida menib, oldi bilan kelib Ilhon To'ram Sharq Turkiston hukumati raisi, jumhuriy raisga rasmiy biz paradga tayyor, ruxsat qiling degandan keyin ruxsat deganda askarlar, qo'shinlar reti bilan bayroqni yutdi. Shu kuni Sharq Turkiston Cumhuriyet armiyasining rasmiy qurilganligi jakalandi, anikin har bir polklarning ismi e'lon qilindi, anikin oxirisida bayroq taqdim qilish o'tkazildi. Ya'ni oldi bilan bayroq taqdim qilindi. Ya'ni har bir polkning komandiri 3 o'zininki askari bilan shu rais jumhurning oldiga kelib, rais jumhur ularga shu polkning harbiy bayroqlarini berdi. Qoida bo'yicha har bir polk bayroqni polk komandiri bayroqni suyib turib qabul qiladi. Bu armiyaning qoidasi. Bu qoidalar o'tib bo'lgandan keyin tizilib turib suydi bayroq. Demak, bu bayroq oldida bayroq qo'ldan ketmaydi deydi har qanday jangda. Bayroq ketdi degan gap u qo'shin tugidi degan gap. Tugidi degan gap. Shuning uchun bayroqni qo'g'daydi, u qo'shinning nomusi, qo'shinning yuz obro'yi mavjudligini, shuning uchun uni jon bilan qo'g'daydi bayroqni. Mana shu milliy armiya bu albatta suratdagi va videodagisi keyingi davr albatta u. Hamda har bir polklarda yeşil o'chaqda Sharq Turkiston Cumhuriyetining 3 xil bayrog'i bor. Yeşil ay yulduzliq bayroq. Buningga Sharqiy Turkistonning mustaqilligi uchun olg'a degan xatda yozilgan. Ikkinchisi oq ranglik islomiy diniy bayroq. Ay o'mi sariq ay yulduz ichiga ilingan, rangi oq. Uchinchisi Sharq Turkiston milliy armiyasining harbiy bayrog'i bor.
her bir polklarning harbiy bayrog'i bo'ladi. O polkda polkning ismi yozildi. 8-chi Börtila atliq polki, 10-chi Tungan atliq polki, G'o'lji zapas azot nishonliq 2-chi polk, zapas 4-chi polk, zapas 1-chi polk degandek, tekas 1-chi atliq polk degandek ismlar yozildi bularda. Harbiy bayroq. Hammasiniki aniq. Mana shu kunisi, mana bu suratdagi shu mana dal oy yulduzga elingan. Mana bu bayroqlar har bir qo'shinga berildi, qo'shinni elib, andan bayroqdan keyin bular paraddan o'tadi. Anadan keyin shu kunisi hatto yana ba'zi manbalarga qaraganda Sovet Xitoylarning qo'ldan o'lja ilingan 36 dona aeroplan bor. Ba'zilar 40 necha deyildi. Ammo Moskvaga yo'llangan bir maxfiy doklad qaraganda Beriyaning 36 aeroplan deydi. To'liq aeroplan, saq qo'lga tushgan aeroplan. Har aerodromda qo'lga tushgan. Shu aeroplandan ikkini shu kuni uchirganligi aytildi. Osmonda uchirdi. Parad bo'lgan kuni. Uni albatta Uyg'ur uchiqchilar yo'q u vaqtning o'zida. Uni shu Sovetning uchiqchilarini taklif qilib, shu aeroplanni uchirib osmonda bir bu paradga bir aybi ko'rsatgan. Endi bu parad qatnashganlarning deyishicha intayin hayvatlik bir parad bo'lgan. Haqiqatan Sharq Turkiston armiyasi nayt muntazamlashgan, nayt jangovar ro'yi har jihatdan ustun bir qo'shinga aylangan shu vaqtning o'zida. Anadan keyin ular tayyorlikdan keyin, shu paraddan keyin andan sap-saplarda ular o'zlarining Sharq Turkistonni ozod qilish ularning nishoni to'liq oxirigacha shunga otlangan. Mana shu kungi ko'rinish shu vaqtda. Ammo bundaq parad har yili 4-oyning 8-i 46, 47, 48, 49-yilgacha har yil 4-oyning 8-kuni harbiy paradlar o'tkazildi. Ba'zida G'o'ljida o'tkazildi, G'o'ljidan boshqa yana O'rta yo'linish frontida masalan Shixanza u yerda o'tkazilgan. Ba'zi ayrim polklar joylashgan yerda polklar o'zi o'tkazildi 4-oyning 8-kuni, ondan 11-oyning 12-kuni. Cumhuriyet kurulgan günüde o'xshashlam harbiy parad o'tkazildi. Toyida. Uningga askarlar qatnashib, rasmiy paraddan o'tdi. Bu bir 5 yil davomlashgan bu an'ana. Haqiqatan doktor, yani vaqt suvdek o'tib ketyapti, ammo lekin shu o kunlardagi minutlarni aslab o'tdik. Deganingizdek hamda shu rasmiy shu qurilganligini dunyoga e'lon qilgan shu 8-aprel kuniga tayyorlik qilib, shu jiddiy tayyorlik, mayli kiyimlarning tikilishi, shu hammasini ratlik bir shaklda shundoq ko'z tutish uchun jiddiy tayyorlik bilan maydonga tushib, shu kitobimizdan tilg'absiz, masalan, shu Sovet Ittifoqining G'o'ljidagi konsulat To'bashin shu milliy armiyaning shu paradni ko'rib, yani yuqori bu armiyani 3 oylik armiya emas, 30 yillik armiya deyishga loyiq ekan degan kanamdi. Yani shu darajada tayyorlik qilib ekanamdi. Ish qilib qolgan yana so'zlasak yana nihoyatda ko'p masalalar tilga ilinishi kerak albatta. Ammo lekin vaqt qisqarib ketyapti. Shu hamda oxirida hamda shu yana bir savol so'raysiz. Qolgan ko'rilmalarimizniki shu kitobni tafsiliy holatda o'qishni tavsiya qilish bilan birga. Hamda biz shunday bir tunugimizdagi bo'lgan ish hamda bu. Necha asr burun bo'lgan bir ish emas shu hamda. Shu zaman, yangi zaman tarixida bu xalq shunday bir hayvatlik kunni boshdan kechirgan, shunday tajovuzchilarni qo'g'lab chiqarib, hattoki o'sha yerda tilga ilingan shu vaqtdagi maydonda marş o'qib turib kirgan askarlarninki so'zdirmam shada dushmanni qo'g'laymiz saddi chiniga shum izi qolmasin Uyg'ur yerida yoshsun yoshnusun azod Turkiston atlandiq er ayol azodlik uchun. Bu marshlarning faqat birisi bu hamda. Yani bütün Xitoyni qo'g'lab chiqarish uchun mana shunday qon to'kib harakat qilgan askarlarimizning mujohidlarimizning ruhi shod bo'lsin hamda. Hamda shunday bir tunugun yaşadık. Bu milletni hamda bugungi zamonimizga bizga qanday bir uchur berishi kerak bu shu holatimiz. Bu Qur'onni o'qiyotgan vaqtida albatta yani qaytadan har qanday bir Uyg'urningki qiyni qizmay, yana shu minutlarni sig'inmay, shuni maydonga olib kelish uchun harakat qilishga
tirişiş iradesi güçlenmeye kalmaydı hamdi. Tünügün boğan iş, yani milletimiz ümitsizlenip atkan, muşunda Xitay bek güçlenip ketdi, uvup ketdi, buvup ketdi dep atkan mıyna bir mezgilde bunun okşaş malumatlarınki, programmalarınki, sizlerning sözlerinlarninki gücü intayin yuqori. Şoňa milletimizge berdigan uçurlarma intayin köp bolish kerak. Şoň bu wagtda bir ağız gap kılsanız, ahirda bugünkü zamandaki askerlerimiz hakkında bir gap kılımız şoňa tügüteydi. Bu hamdi şu anınki şu royunu eslaştığım özü gapni kıska xulasalysak, Hoş. şularning royunu eslaş, şu Milli Armiya Şarq Türkistan armiyasının kahramanlıklarını, jangovarlıklarını, şu kurash musafir ögensi oqsak, şu kitaplarını oqsak, bilsek şularni özümizge nayt zor, bugünkü gündük Uygurlarning özüge zor bir royu ozuq ala alaydı dep. Kitapni yazıştık maksat şu royu ozuq alsın, Hoş. bilsin, unutmasın, düşensin deyip. Meningçe şularning şu royunu okuş gerek. Ama bugünkü günde yeni avlatda o tarihni mutlak köp kısmı unutulup keteklik az. O ötmüşte, o kahramanlarını, o şecer, o tarihlerini mutlak köp kısmı yaşlar bilmeydi. Nurgun adam ügenmeydi. Başındaq bir vaziyet şekillenevatıdı bugünkü günde. Bunu hem de özgertiş gerek. Şunu okuş gerek, ügünüş gerek, biliş gerek. Şu vaxtlarda şularning royu şatlandı. İkincisi özü gün bu alalay. Tarih unutuldurulavatkan bugünkü günde, yok kılınavatkan bugünkü günde mana şu tarihni eslaş, siz teşkilligen Milli Armiyaning 81 yıllığı münasebeti bilen şu ötmüşini eslaş faaliyeti nayt muhim bir ahamiyetga ega. Tarihni biz şu cihat, bugünümüz şu cihatdan yazıyoruz. Hoş, hoş. Allah razı olsun. Elbette milletimiz için yana bu küllerninki bu minutlarga en kısa müddetde Şarkı Türkistan asmında Şarkı Türkistan topraklarında bundaq bir yanıdın başında bir keyfiyatның yaratıldıganlygyga, yana qaytadan bu milletning muşunda bir manzillarni görüşige işençimiz kamil. Rabbim inşallah bu herkes yirak emas şu bu hem şu Kur'an'ı okuvatkan vaqtida yani boğan bir işninki elbette yanıdın, qaytadan bizim vatanimiz topraklarında bulduğanlygynyň en çoğun ispaty bolsa gerek bu hem de. Hem de doktor hem de vatanimizki bugünkü hem de mevcut şaraitde hazır hem de öz devridikinden neçesi galjyrlyşyp atkan bir tajawuzçylarning qo'lda turyapmiz hem de. Bundaq bir Kur'an'ı okuvatkan vaqtida hem de şu askerlerimiz bergen qurbanlıkla köz aldığımızda şekilleniş bilen birge hem de vatanda bunda bir hiç qanday bir imkaniyet, öz vaqtidagidek bir şarait, qayta teşkilleniş bunda bir narsaninki imkaniyeti qanmagandek göründü hem de sırtdan qarga vaqtimizda. Lekin hem de muhaciratda şu yani şu Xitayning zulmüden dünyanın her qaysi joylariga tarilip ketken şu Uygurlarımız, yana şu Uygurninki Xitayga qarşı hareket qilimiz, tayyorlik qilimiz deb chiqib dunyoning har qaysi joylaridan yig'ilib masalan o'tganlarda shu necha yildan buyon hozir masalan Suriyaning davlat armiyasida muntazam bir armiya shaklida bir askerlik, qo'shinlik vazifasini ata qilayotgan bilan bu ko'rinishlar albatta yanılam har qanday bir Uyg'urning qinini qizitmay, o'rg'itmay qolmaydi hamda. Sizce mana shundaq muntazam armiyaning nurg'un jang tajribasiga ega bo'lgan armiyani ashu vatanimizda yuz bergan 81 yil oldidagi ashundaq qo'shinga aylantirish uchun ashu vatan uchun jon beradigan ashular uchun xizmat qiladigan bir nimaga aylantirish uchun nimalarni qilish kerak? Siz qanday qaraysiz masalan shu qo'shinlarimizga, muajiratda turayotgan qo'shinlarimizga? Keçürsiz, men bu ahvallarni ancha yaxshi bilmayman, faqat videoni ko'rdim. Ularning ahvoli va boshqa ahvollarni bilmaganligim uchun men bu vaqtda qanday qilish kerak, nima qiladi, bular nima qilyotidi, kelgusini men bularni bilmayman. Aniq gapimni qilay. Shu o'zim bilmagan masalalar haqida o'zim yaxshi tadqiq qilmagan, o'rganmagan masalalar haqida javob bersam, so'zlasam durust olmaydi. Shuning uchun bu masalalarda men aniq bir nima deb berolmayman. Buni yaxshi o'rganib, ahvolni bilib, tushunib, anadan keyin so'zlasak bo'ladi deyman. Ammo o'tmishdagi ana Milliy Armiyaninki shajaralarini qanchalik so'rasangiz, shu o'tmish tarixni men sizga balkim to'xtamay
küllep sözlep berişim mümkün. Çünkü men onu keç gündüz tadqiq qildim. Şu mening bu meselede ko'z qarashim mushundan iborat. Şoňa men mushaqda hamda men bilmeyen narsa haqida nima deyman o'zim haqida. Şu xato so'zlab qo'ysam bo'lmaydi. To'g'rimi, to'g'ri emasmi? To'g'ri. Shu. Bo'ldi, unda olsa ko'p rahmat, Alloh razı olsun. Programda agarda boshqa oxirida so'zlaydigan bir so'zingiz qolgan bo'lsa, vaqt sudek o'tib ketdi, bo'lmasa nurg'un taxil savollarim bor, ammo bak uzun bo'lib ketsa ko'rmalarimizni ko'rib bilishi ta'sir qolmasin deb. Shunga agarda oxirida bir so'zingiz bo'lsa, alsaq bo'lmasa tugatsak bo'ldi. Bo'ldi, Sharq Turkiston Cumhuriyet Armiyasi oxiri nim bo'ldi degan savolni bir oxiri eslab olsak yaxshi bo'ladi. Shunchalik bir qahramon armiya oxiri 1949 yılga kelgan chaqda shu vaqtdagi dunyo vaziyati, Xitoyning vaziyati, Sharq Turkistonning vaziyatining o'zgarishi bilan Sovet ittifoqininki bu Sharqiy Turkistonni Xitoyning, kommunist Xitoyning bu joyni ishg'ol qilishiga yo'l ochib berishi bilan 49-6-oyda Liu Shaoqining Moskvaga berib tutishgandan keyin Xitoy qo'shinlarini darhol bu joyga kommunist armiyasini kirishni egallashni buyurdi. Sovet ittifoqi o'zining aeroplanlarini chiqarib yordam berdi, o'rinlashdi. Shundan bilan 49-12-oydan 10-oyning oxiridan boshlab Xitoy kommunist qo'shinlari shu vaqtda Xinjiang deb atadi ular, Sharqiy Turkistonga kirdi, joy-joyi kirdi. Ya'ni 7 viloyatga. Ya'ni Ili, Cho'chak, Torbog'da emas. Mana mushundaq o'zgarishlardan keyin oxiri Sharq Turkiston armiyasimi shu vaqtdagi 3 viloyat armiyasi deb atadi. Keyin Milliy armiya bu Xitoy Xalq ozodlik armiyasininki bir qismi 5-korpusi deb atalib 49-yil 12-oyning 20-sida. Oxiri 50-yil 1-oyning 10-kunida rasmiy ularga bayroq topshirdi. Shuning bilan Sharq Turkiston shu vaqtdagi Milliy armiyaning butun qo'mondonlik sistemasi hammasi o'zgartirilib, bir Xitoy komandirini siyosiy komissar qildi. Leskin Rusni uning 5-korpusining komandiri, Marg'ub Saqovni Mavun komandiri ham shtab boshliq qilib belgilab, bu armiya mana shundan keyin butunlay o'zgardi. Ilqi 5ga 5 yulduz qo'ydi, ammo harbiy formullar shu petim. Ammo 51-yilga kelganda bu harbiy formullar butunlay o'zgartirilib, Xitoy armiyasiga o'xshash shakldagi kiyimga o'zgartirildi. Ondan keyin armiya o 2 diviziyaga, 13-diviziya, 14-diviziya deb 2 diviziyaga ayrılib, 13-diviziya Qashqarda turdi, Muhammad Iminov uning komandiri bo'lib 3 polk bilan. 14-diviziya Shimolda turdi. Uning ayrim 2 polk turdi, atliq polki ular birisi Altayda, birisi Urumchida. Oxiri 54-yilga kelgan chaqda bu armiya butunlay amaldan qoldirildi. 5-korpusim amaldan qoldirilib, eng oxirida 2 polki saqlab qilinib, u 38-polkmi, 30-polk nomida aniq vaqtini, aniq nomini xotirlayolmadim, qarasam bo'ladi. Bu Qashqarda turib, oxir 62-yildagi Xitoy Hindiston urushiga selindi shu bu polk, Uyg'ur polki, atliq polk. Shuningdan keyin bu polkni tugidi. Oxirgi hisobda umuman 54-yilga kelgan chaqda shu 45-yil 4-oyning 8-kuni qurilgan Sharq Turkiston Cumhuriyet Armiyasi eng oxirida mana shu musofani besib, o'zgarib butunlay o'chib tugidi. Uning nurg'un komandir, ofitser askarlari ko'pi 55-yildan 62-yilgacha Sovet ittifoqiga ko'chib ketdi. Undala Olmuta, Toshkent, Bishkek va boshqalarga yerlashdi. Bir qismlari vatanda qoldi. Mana shuning bilan bu 10 yil taxminan so'zilgan armiya oxiri shu tugidi. Bu musof shu. Bu ko'rinish Urumchi kirgan vaqt 45-yil 12-oyninki o'ttirlari. Bularning harbiy kiyimlari shu betim, lekin bayrog'i Xitoy armiyasining bayrog'iga o'zgartirilgan. Andan shapkasiga hammasi yulduzni bekitgan. Amaliyot uning oldida oy yulduzlik takardi. Qog'ozlar hammasi o'xshash. Bular 51dan keyin bu kiyimlarni butunlay o'zgartirildi. Lekin harbiy qurumi, forma mush ekranda ko'rinayotgan bilan o'xshash. Mana mushundaq bir jarayon oxir tugadi. Ko'p rahmat doktor. Hakikaten içinişlik minutlar hakikaten bu oxirgi so'zlaganlarimiz. İnşallah bu qaytadan inşallah ishonchimiz Rabbim bu millatni
herkesin bu şekilde taşlanıp kalmayımız. Yani. Bunda bir tarihini yaratkan millet çokum yana kayıtıdın. Bu tecavüzçülere karşı birleşip vatanımızda müstakillikimizni aldığanlığımız iniq ve şunun için hareket kuvvetimiz var bütün dünyadaki halkımız. Köptün köp rahmet. Allah razı olsun. Kıymetlik məlumat bergeldiğiniz için. Allah razı olsun. Rahmat. Şəhədə axırlaşdırın proqramımız olsa. Olmamızdan köp rahmat. Maqul oldu. Qadirli görürmələrimiz, şuna qılıb bugünkü söhbətimizdə müşahidə axırlaşdıraylı. Tekrar program içinde qanç qətim tilğa eyləndi. Şərq Türkistan umumi tarixini bulup mu? İki cumhuriyet, üç cumhuriyet mesela. Hiç bulmağanda şu 33 ve 44 ki Cumhuriyet'in aldı kendiki en yakın tarihimizni öğrenmekçi olsak mı? Tefsili halette şu kitapını okup çıkışımız bizge nurgulluğan şu devirdeki intayın mürekkep bir vaziyetine aşıdaki boğan şu kahramanlıkla şu mücadele küreşten aldı kendini tefsili düşünüşümüzge sebep buldu. Kayıt tavsiye kılımız. Allah ömür bəsi aldığımızdaki sandı başka bir temede görüşükçe aman bağışlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.